alaykum qadrli o'quvchilar. 3-darsga xush kelibsiz. Ushbu darsimizda sizlar bilan slice va frame haqida suhbatlashamiz. O'tgan darsimizda sizlar bilan move va scale haqida gaplashgandik. Xo'p, slice va frame nima? Agar biz frame tushiradigan bo'lsak, bu yerda frame turini tanlashimiz mumkin. Misol uchun sotsial mediadan biz Instagram post tushirmoqchimiz. Va bu yerga kerakli misol uchun rasmni qo'yamiz, o'zimizga kerakli rasm, misol uchun bu yoqqa va bu yoqda kerakli so'z. Kerakli so'z va bizda qandaydir ma'noda rasm tayyor bo'ladi. Deylik, misol uchun 7 raqamini kattalashtirib, misol uchun 920 kattaroq 7 qildim. Kattaroq 7 qilib, mana bu joyga qo'yib ko'ring. Va rangini CF qildim va uni rangini yana ozaytiraylik, misol uchun 60%. Qanaqadir holatda bu bundoq ko'rinishi kerak. Deylik, bu yoqqa shunaqa qo'ydim. Xo'p, qanaqadir bizda sotsial media post. Kelinglar, mana buni rangini ham ozgina o'zgartiramiz, chunki menga unchalik yoqmadi. Mana bunaqaroq. Ozgina nimani surib olamiz postimizdagi yozuvni va buni ozgina kattalashtiramiz. Buni scale tur orqali kichkinalashtirib olaylik ozgina. Doroq qildik. Mana. Xo'p, bizani sotsial media postimiz tayyor. Umuman olganda bizda bu umuman post haqida emas. Post haqida emas. Mana gap nima haqida ketyapti? Bizda frame va slice haqida ketyapti. Bizda frame mana shu narsani o'zi va frame-larda bizda border bersa bo'lmaydi. Frame o'z bo'ladigan bo'lsa, agar men bu narsani olib tashlasam, frame o'ziga border berib bo'lmaydi. Bu umumiy qoida. Clip content olib tashlaydigan bo'lsam, agar bu yerga narsa qo'ysam, uni tashqarisiga ham nima narsalar chiqib ketadi. Ichida bo'lgan taqdirda ham clip content qilsam, bu yoqdagi narsalar ko'rinmaydi. Xo'p, bu yoqda biza nimani enini balandligini kichkinalashtirishimiz yoki kattalashtirishimiz mumkin. Bunda yana bitta narsa, qarang. Bu yoqdan ketganingizdan keyin ekranni boshqa tarafidan sizga anu chiqadi. Mana qarang, bu yoqda. Xo'p. Va bu tarafda bu. Xo'p, men qaytaman. Agar siz mana bu knopkani bosib oladigan bo'lsangiz, unda mana uni kattalashgan paytda hammasi teng kattalashadi. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, buni linkerni o'chiramiz va bu yoqda boshqa yana narsalarni qo'yishni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana bu 7 ni olib tashlayman va mana buni ozgina shift bilan kattalashtirib olaman. Voilà, bizda sal yaxshiroq bo'ldi ko'rinishi. Bo'ladi. Xo'p, kelinglar endi sizlarga bu narsani yana bir funksionallari haqida gaplashib o'taylik. Buni ustiga bosib, biz bu yerdan frame turini tanlashimiz mumkin. Misol uchun Apple Watch. Apple Watchga o'tgandan keyin ko'rib turibsizlar, mana bu yozuvlarimni va mana bu rasmni boshqatdan to'g'irlab chiqishimga to'g'ri keladi. Yoki frame yana A4ga o'tkizsam boshqacha. Yana misol uchun A4dan tashqari Facebook coverga o'tkizsam boshqacha dizaynlashtirib chiqishimga to'g'ri keladi. Ya'ni bizda bu nima frame o'zini sohasi bo'ladi. Agar men clip content topib tashlasam, bu yerda qancha narsa qolib ketayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
Ko'rib turibsizlar, bizda mana shuncha narsa chiqib ketyapti va buni bosib file ga o'tib file edit editda bizga paste over selection ni bosadigan bo'lsak, bizga selection over qilib turib boshqatdan yana mana bunaqa narsani tushirib olishimiz mumkin bo'ladi. Yana bitta file ga bosamiz, bu yoqdan edit ga o'tamiz va bu yerda bizga pick color bosadigan bo'lsak, bizga color tanlaydigan narsamizni topishimiz mumkin. Masalan, uchun bu rang. Va bundan tashqari bize obyekt ga o'tib main komponentalarni ishlatishimiz mumkin. Umuman endi hozir birinchi edit ko'rib olaylik. Select all, select inverse. Inverse qilsa, qaranglar, hammasi mana bu narsalar tanlanib oldi. Xo'p, clip contentni bosib qo'yaman va buni Instagram postga qaytaramiz. Masalan, uchun qani Instagram post. Mana o'z holatiga qaytdi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Endi buni bize scale tool bilan kattalashtirsak bo'ladi bemalol. Mana scale tool bilan normalni kattalashib kichkinalashtiradi. Frame ham. Move toolda bu nima bo'lib qoladi? Kattalashmay qoladi. Mana bunaqa holatga kelib qoladi mana ko'rasizlar. Xo'p. Slice tool nima? Slice tool o'zi nomi bilan kesadigan tool. Demak, bizga bu yerdan eng burchagidan boshlab bu yoqqacha kesib olaylik. Masalan, uchun mana bu yergacha alohida narsa. Va bu yerdan masalan uchun illustratsiyani yopib qo'yib turaman. Slice tool ga o'tib olaylik. Va bu yerdan yana bu yergacha alohida narsa qilmoqchiman. Alohida kesib bo'lmoqchiman. Xo'p, ko'rib turibsizlar, eksportni bosib olaman. Mana bu slice ustiga bosib eksportni bossam, menda boshqa narsa eksport bo'ladi. Mana ustiga bossam, menda bu joyi, mana bu kesilgan joy. Agar buni bosib eksportni bosadigan bo'lsam, qaranglar, previewni bossam o'zi ko'rsatyapti qanaqa narsa bo'yapti bu yerda. Agar men mana bunisini tanlasam, buni preview qilyapti. Bunisini tanlasam, eksportni bosib olaman, buni preview qilyapti. Ko'rasizlar, bu joyiga kesyapti. Agar bu slice kattaroq qiladigan bo'lsam va slice ustiga bosadigan bo'lsam, endi slice kattaroq ko'rsatyapti. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Slice bizada bitta postni qirqib olish uchun yordam beradi. Davayci boshqatdan qilamiz. Bu qachon bizga yordamga keladi? Qachonki bizada Instagram post bo'ladigan bo'lsa. Masalan, bu yoqqa cho'zyapman. Mana doro cho'zdim, etilib bu yoqqa. Buni ham qo'shib cho'zvordi. Kishimiz. Mana buni o'zini buni tanlamasdan cho'zaylik. Va buni mamdaroqqa qo'yaylik misol uchun bu yoroqqa. Va menga to'g'ri keladi, shu Instagramda 1086 ga 1086 bo'lgan rasmlagina olinadi. Slice tool tushirib olaman va bu yoqdan men 1080 deyman va bu tarafga ham 1080 deyman. To'xtanglar, bu yerda necha bo'ldi? Kattalashtirib tashladimmi? Xo'p, 6000 bo'lib ketibdi. Bu tarafi i pastni ham kattalashgan. Endi kichkinalashtiramiz, qaytaramiz pastga. I mana uni ham o'zini ozgina kichkinalashtirib olamiz shift bilan. Mana. I bu yoqqa surib olamiz. Mana. Va ko'rib turibsizlar, bizda ikkita slice paydo bo'ladi. Mana endi buni alt bilan bu yoqqa surib olamiz. Mana endi qaranglar, bu narsani ikkisini eksport qiladigan bo'lsam, eksportni bossam, ikkita layer eksport bo'ladi va bu zip formatida bizga skachat bo'ladi. Ustiga bosadigan bo'lsam, bunisi boshqa tomoni, ikkinchisi esa boshqa tomoni bo'ladi. Mana ikkalasi bir-birini to'ldiruvchi qism bo'ladi. Xo'p,
ikkisini ham eksport qilish uchun buni o'zini eksport qilishimiz kerak bo'ladi. Mana eksportni bosyapman. Previewda mana bunda uzun narsa ko'rinmoqdi chunki men buni bu yoqroq uzun qilib yuborganman. Xo'p, o'zgina orqaga qaytamiz. Let's say this is Xo'p, shu holatiga qaytib o'tdik. Oldik. Uchun yashil bo'lib qolayotganini ko'ramiz. Maska hech narsa yo'q. Demak, normalning o'zi. Xo'p. Men sizlarga ushbu darsda frame va slice nimaligini tushuntirib bera oldim degan umiddaman. Keyingi darsda ko'rishguncha sizlar bilan Muhammad Yusuf Abdurahimov bo'ldi.